Assalomu alaykum. Efirda Fakt va fikr ko'rsatuvining 4-chi soni va men Bobo Murod Abdullayev. Imonida va vijdonida muammosi bo'lmagan insonlar hamisha maddohlarni yomon ko'rishgan. Chunki maddohlar har zamon va har yerda haqiqat foydasiga emas, kuch foydasiga ishlashgan. Bu yo'lda ular oqni qora, qorani oq, o'g'rini to'g'ri, to'g'rini esa o'g'ri deyishdan uyalishmaydi. Maddohlar bundan oldin ham bo'lgan, hozir ham bor va bundan keyin ham bo'lishadi. Ular ba'zan ko'payib turishadi xolos. Maddohlar qachon ko'payadi? Fakt va fikrning bugungi sonida shu savolga javob izlaymiz. Ko'pchilik hukmdorni yoki hukumatni madh qilish tashabbusi maddohdan chiqadi deydi. Lekin tarixiy faktlarni o'rganadigan bo'lsak, bu tashabbus hukmdorlarning, ya'ni madh etiluvchilarning o'zlaridan chiqqaniga amin bo'lamiz. Demak, o'rta asrlar Yevropasidan boshlaymiz. Angliyada chiqadigan mashhur Tudor choyi bor. Bu choy Angliyaga 1485-yildan 1603-yilgacha hukmdorlik qilgan Tudorlar sulolasi sharafiga chiqariladi. Sulolasidan chiqqan birinchi qirol Genrix Tudor taxtga 1485-yilda kelgan. Vaholanki o'sha davr qonun-qoidalariga ko'ra u taxtga da'vogarlik qila olmas edi. Chunki birinchidan Genrix Tudor Uelslik edi. O'sha davr inglizlari uelsliklarni 3-chi sort odamlari, yovvoyilar deb hisoblashar edi. Ikkinchidan, Genrix Tudor otasi tomonidan fransiyalik edi. Bu ham taxtga da'vogarlik qilishga to'sqinlik qilar edi. Uchinchidan va eng muhimi esa, o'sha paytda Angliya parlamenti qabul qilgan Titulus Regius degan qarorga ko'ra, Genrix Tudor benikoh tug'ilgan kishilar safiga kiritilgan edi. Angliyada benikoh tug'ilganlar taxtga da'vogarlik qilishi mumkin emas edi. Lekin Yorklar sulolasining so'nggi vakili qirol Richard 3-chi Bosfortdagi jangda halok bo'lgach, ingliz elitasining bir qismi ko'magi bilan taxtga aynan Genrix Tudor o'tiradi. Taxtga kelishi bilan Genrix Tudor parlamentning Titulus Regius qarorini, ya'ni Genrixning valadizinoligini tasdiqlovchi hujjatni barcha arxivlardan yo'q qilishni buyuradi. Keyin esa Genrix cherkov vakillarini chaqiradi. Ulardan Genrixning uelslik ekanligi va tomirida fransuz qoni oqayotgani taxtga o'tirishga monelik qilmasligi haqida fatvo chiqarib, xutbalar qilishni so'raydi. Bundan tashqari, Angliyadagi taniqli shoirlarga yangi qirolni madh etuvchi qasidalar bitishni buyuradi. Shu tariqa Jon Fisher kabi diniy liderlar shubhali tarzda taxtga kelgan Genrix Tudorning iqtidorini cherkovda halollab berishadi. Bernard Andre kabi shoirlar esa Genrix Tudorni ingliz xalqining dodasi, mustaqillik asoschisi deb kuylashni boshlashadi. Xalqning ko'z o'ngida o'z iqtidorini qo'shtirnoq ichida qonuniylashtirib olgach, Genrix Tudor va undan keyingi Tudorlar Angliyada ulkan qatag'onlarni boshlashadi. Masalan, Genrix Tudor eng avvalo o'zidan oldin hukmdorlik qilgan Yorklar sulolasi vakillarini qamashni boshlaydi. Chunki ular taxtga da'vogarlik qilishlari mumkin edi. Keyingi Tudorlar esa o'z yerlarida emin-erkin ishlab yurgan dehqonlarni Tudorlar oilasi va oila atrofidagi elitaga, ya'ni oligarxlarga qarashli xo'jaliklarda ishlashga majburlashadi. Chunki Tudorlar va ularning atrofidagi oligarxlar tekin ishchi kuchidan foydalanib, yanada boyishni niyat qilishgan edi. Bunday faktlar Angliyada ham, Yevropaning boshqa mamlakatlari tarixida ham ko'p. Endi esa Osiyoga o'tamiz. O'zimizning musulmon diyorlardan misollar keltiramiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam va undan keyingi 4 xalifa zamonida faqat Allohni ulug'lash mumkin bo'lgan. Biron bir shaxs shaniga hamd sano aytish shirkning bir turi deb baholangan va qoralangan.
Lekin İslam olamida keyinchalik sodir bo'lgan siyosiy voqealar, aniqrog'i taxt yo'lidagi xunrezliklar yaxshi bu an'ananing sekin yo'q bo'lib ketishiga olib kelgan. Muaviya ibn Abu Sufyon va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning kuyovi Ali roziyallohu anhu tarafdorlari o'rtasidagi kelishmovchiliklar natijasida milodiy 661-yilda 59 yoshlik Ali roziyallohu anhu Iroqning Kufa shahrida o'ldiriladi. Milodiy 669-yilda Ali roziyallohu anhu ning o'g'li Hasan roziyallohu anhu ham o'ldiriladi. Milodiy 680-yilda esa Muaviya ibn Abu Sufyonning o'g'li Yazid Ali roziyallohu anhu ning ikkinchi o'g'li Husan roziyallohu anhu ni Iroqning Karbalosida o'ldiradi. Musulmonlarning qonini to'kish orqali taxtga o'tirgan Muaviya avlodlari o'z qilmishlarini qo'shtirnoq ichida halollab, qonuniylashtirib va oqlab olish uchun islomgacha bo'lgan johillik an'anasiga qo'l urishadi. Ular o'zlariga tobi ulamolar va shoirlarni xizmatga chaqirib, Muaviya avlodlarining iqtidori halol ekanligi haqida fatvo chiqarishni, sulola vakillarini madh etuvchi asarlar bitishni buyurishadi. Al-Ahtal, Al-Farazdak, Jarir degan shoirlar hukmdor sulolaning bu talablarini mohirlik bilan bajarishadi. Muaviyaning o'g'li Yazid bunday maddoh kimsalarga baytul moldan, ya'ni davlat byudjetidan maosh to'lashni ham yo'lga qo'yadi. O'z jinoyatlarini berkitish yoki oqlash uchun maddoh yollash bizning diyorlarda ham an'anaga aylangan. Masalan, Xuroson hukmdori Husayn Bayqaro maslikda o'zining 5 yoshli nevarasini qatl qilgach, uning bu ishini oqlab chiqqan ulamo ham, shoir ham, amaldor ham topilgan. Bu ishni faqat Alisher Navoiy qoralagan. Bunday misollar yaqin tariximizda ham bor. Rossiyaning demokratik muvaqqat hukumatı va uning rahbari Aleksandr Kerenskiyni aldab qurolli to'ntarish bilan iqtidorga kelgan Vladimir Lenin ham o'z jinoyatlarini oqlash uchun maddoh yozuvchi, shoir, jurnalistlarni o'z atrofiga to'plagan. Kolxozlashtirish degan chiroyli shior bilan xalqlarning oxirgi nonini tortib olishni va millatparvar ziyolilarni muttasil qatag'on qilishni yo'lga qo'ygan Iosif Stalin ham o'z jinoyatlarini halollash uchun maddoh shoir va yozuvchilar, jurnalist va san'atkorlar xizmatiga murojaat qilgan. 1953-yil ateist Stalin o'lganida o'zbek imomlari Dahriyning jannatga tushishini so'rab juma xutbalari ham qilishgan. Konstitutsion taqiqqa qaramasdan o'zini o'zi 2 martadan ortiq saylagan va o'zbek musulmonlarini zindonlarda chiritishni tizimga aylantirgan Islom Karimov ham o'z jinoyatlarini halollash uchun dinsotar shayx va imom, maddoh shoir va yozuvchilarga o'z dasturxonidan sarqit berib kelar edi. Shuning uchun ham Karimov o'lganida diniy idora ulamolari din dushmanining janozasiga shay bo'lishdi. Azizlar, ko'rib turganingizdek, maddohlarga faqat qonunbuzar va jinoyatchi hukmdorlar ehtiyoj sezishadi va murojaat qilishadi. O'ziga to'g'ri, halol rahbar va hukumatlar maddohlardan uzoq bo'lishadi. Aynan qonunbuzar va jinoyatchi hukumatlar o'z jinoyatlarini xalq oldida oqlash uchun maddohlarni rag'batlantirib ko'paytirishadi. Ya'ni hukmdorni yoki hukumatni madh qilish tashabbusi maddohdan emas, hukmdorning, ya'ni madh etiluvchining o'zidan chiqadi. Maddohlar hamisha yo'qni bor qilib, burgani fil qilib xalqni chalg'itishadi. Ular odamlarni manqurtlashtirib, mamlakatlarni tanazzulga yetaklashadi. Qayerdadir kichkina jussalarning soyalari kattalashib ketayotgan bo'lsa, demak u yerda kun botayapti, degan Xitoylik mutafakkir Konfutsiy. Xulosa qiladigan bo'lsak, qayerda maddoh ko'paygan bo'lsa, demak shu yerda kimdir qonunlarni oyoq osti qilib iqtidorga kelgan. Demak shu yerda hukumatning qonunbuzarligi va jinoyati ko'paygan. Faktlarni o'rganing va fikr qiling. Fakt va fikr kanaliga obuna bo'lishni unutmang.